Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz ishqibozlari. Sizlar bilan yana Biolog Uz kanali. Kanalimiz sizlarga qiziqarli ma'lumotlarni berishda davom etadi. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Manzilini video ostida qoldiraman. Videomiz homiysi Zver Uz veb sayti. Tashrif buyuring, eng so'nggi Android ilovalar siz uchun. Ko'l baqasining ichki tuzilishi, hazm qilish sistemasi. Baqaning hazm qilish a'zolari baliqlarnikiga juda o'xshash bo'lib, og'iz bo'shlig'i xalqum, qizilo'ngach, oshqozon va ichakdan iborat. Og'iz bo'shlig'ida harakatchan tili va jag'lari bor. Yuqori jag'i va tanglayida konussimon tishchalari bo'ladi. Baqalarning orqa ichagi baliqlarniki singari bevosita tashqariga ochilmasdan, orqa ichakning xaltaga o'xshab kengayishidan hosil bo'lgan kloakaga ochiladi. Nafas olish sistemasi. Baqa atmosfera havosidan o'pka va terisi yordamida nafas oladi. O'pkasi sodda tuzilgan, bir juft xaltachadan iborat. Xaltacha devoridagi juda ko'p kapillyar qon tomirlari orqali o'pkadagi atmosfera havosi bilan qon suyuqligi o'rtasida gaz almashinuvi sodir bo'ladi. Nafas olayotgan baqaning tomog'i 1 sekundda bir necha marta pastga tortilib va ko'tarilib turadi. Tomoq pastga tortilganida og'iz bo'shlig'ida bosim kamayishi tufayli havo burun teshigi va og'iz bo'shlig'i orqali o'pkaga o'tadi. O'pkada havo kislorodi kapillyar tomirlar orqali qonga o'tadi. Qondan esa karbonat angidrid gazi havoga chiqariladi. Tomoq ko'tarilganida o'pkadagi karbonat angidrid gaziga to'yingan havo yana og'iz bo'shlig'i va burun teshigi orqali tashqariga chiqib ketadi. Baqaning o'pkasi yaxshi rivojlanmagan. Shuning uchun u terisi orqali ham nafas oladi. Baqalarning terisi yupqa bo'lib, unda juda ko'p kapillyar qon tomirlari bo'ladi. Atmosfera havosidagi yoki suvda erigan kislorod teri orqali qonga shimiladi. Suvda baqa faqat terisi orqali nafas oladi. Quruqlikda esa o'pka va terisi orqali nafas oladi. Teri orqali gaz almashinuvi faqat teri nam bo'lgandagina sodir bo'ladi. Shuning uchun quruq idishga solib qo'yilgan baqaning terisi qurib qolib halok bo'ladi. Qon aylanish sistemasi. Baqaning qon aylanish sistemasi yurak arteriya va vena qon tomirlaridan iborat. Yuragi tana bo'shlig'ining oldingi tomonida tush suyagining ustida joylashgan. Yurak 3ta kameradan, ya'ni bitta qorincha va 2ta bo'lmadan iborat. Qorincha va bo'lmalarning ketma-ket qisqarishi tufayli qon tomirlar bo'ylab harakatlanadi. Hamma suvda ham quruqlikda yashovchilarning qon aylanish sistemasi katta va kichik qon aylanish doirasidan iborat. Katta qon aylanish doirasi bo'ylab qon yurak qorinchasidan arteriyalar orqali hamma tana a'zolariga boradi. U yerda qon to'qimalariga kislorodni berib, karbonat angidrid gazi bilan to'yingan holda yurakning o'ng bo'lmachasiga qaytib keladi. Kichik qon aylanish doirasi bo'ylab qon yurak qorinchasidan o'pka arteriyalari orqali o'pka va teriga keladi. O'pka va teridagi kapillyarlardan qon karbonat angidridni havoga beradi va kislorod bilan to'yinib yurakning chap bo'lmasiga quyiladi. Shunday qilib yurakning chap bo'lmasida kislorodga boy arteriya qoni, o'ng bo'lmasida esa karbonat angidrid bilan to'yingan vena qoni bo'ladi. Ikkala bo'lmaning baravar qisqarishi tufayli arteriya va vena qonlari bir vaqtning o'zida yurak qorinchasiga tushib qisman aralashadi. Biroq yurak qorinchasidan chiquvchi qon tomirlarining o'ziga xos joylashuvi tufayli baqaning bosh qismiga faqat kislorod bilan to'yingan arteriya qoni, tanadagi organlarga esa aralash qon, o'pka va teriga karbonat angidrid gazi bilan to'yingan qon boradi. Qon aylanish doirasining 2ta bo'lishi baliqlardan boshqa barcha umurtqali hayvonlar uchun ham xosdir. Ayrish sistemasi. Baqaning ayrish sistemasi baliqlarnikiga o'xshash 2ta uzun tasmasimon buyrakdan iborat. Buyraklar qorin bo'shlig'ida umurtqa pog'onasining yon tomirlarida joylashgan. Har qaysi buyrakdan bittadan ingichka naycha siydik yo'llari chiqib, kloaka bo'shlig'iga ochiladi. Siydik kloaka orqali tashqi muhitga chiqib ketadi. Moddalar almashinuvi. Baqalar baliqlar singari sovuqqonli hayvonlardir. Ularning organizmida moddalar almashinuvi sust kechganidan tanasining harorati tashqi muhit haroratiga bog'liq bo'ladi. Ya'ni havo isiganda ko'tariladi, sovuganda esa pasayadi. Teri orqali suvni bug'latish tufayli issiq kunlari tana harorati atmosfera havosiga nisbatan pastroq bo'ladi. Sovuq tushganida baqalar kam harakat bo'lib qoladi. Qishda ular biror pana joyga kirib olib karaxt bo'lib yotadi. Nerv sistemasi. Baqalarning markaziy nerv sistemasi baliqlarnikiga o'xshash bo'limlardan iborat. Bosh miyasi yaxshiroq rivojlangan bo'lib, unda 2ta bo'rtmachadan iborat yarim sharlarni ko'rish mumkin.
Baqalar baliqlarga nisbatan sekin harakatlanishi, tanasining yer yuzasiga yaqin joylashganligi, ular harakatini va tana muvozanatini boshqarib turadigan miyachasi baliqlarnikiga nisbatan kamroq rivojlangan. Baqalar sezgi organlarining tuzilishi quruqlik muhitiga moslashgan. Ikkita qovog'i ko'zlarini turli ta'sirlardan himoya qiladi. Ko'zlariga biron narsa tushishiga yo'l qo'ymaydi va ularni namlab turadi. Eshitish organlari ichki va o'rta quloqdan iborat. Havo muhiti suvga nisbatan tovushni yomon o'tkazganidan o'rta qulog'i tovushni kuchaytirib beradi. Quloqning bu bo'limi ko'zning orqasida joylashgan nog'ora pardadan boshlanadi. Tovush to'lqinlari nog'ora pardani tebratganida tebranish to'lqini o'rta quloq nayi ichida joylashgan eshitish suyakchalari orqali ichki quloqqa uzatiladi. Baqalar suvda turganida burun teshiklari maxsus klapanlar bilan yopilgani sababli ular hidni sezmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va videoga like bosishni unutmang.